Rahmon Abdurasul. Norov. Do'stlar, bugun familiyasi Ergashev bo'lgan inson topib, sirli sovg'amizni taqdim etamiz. Ha, aytgancha, agarda o'sha inson bizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsa, chamadonni ham beramiz. Qani, ketdik. Familiyangiz nima, aka? Norov. Nurulayev. Rafiyev. Usmonov. Matqulov. Sadulayev. Isanov. Gafurov. Ne'matov. Rahimov. Ahmadov. Jo'rayev. Sadulayev. Tohirov. Ergashev topib juda ham qiyin bo'libdi. Ko'ramiz endi. Abdurasul. Ravshan Shahzod. Rahmonov. Ayupov. Nodirov. Rustamov. Ergash. Voy. Va nihoyat, do'stlar, Ergash familiyali inson topdik. Oyog'ingizni rasm beraychi. 42. Oching, oching. Hoppa. Mana, do'stlar, 42. Oching, aka, ishing. Qanaqa, aka, sizga yoqdimi shu ishni, so'rim? Yo'q, juda ajoyib aka. Katta rahmat sizlarga. Sizni familiyangizmi? Rahimov Azam mana familiya. Ergash berish kerak. Bu sizga sovg'a san'at kiyim do'konimizdan. Bu hammasi emas. Sizga obuna bo'lib qo'yganingizda chemodanni ham sovg'a qilgan bo'lardik. Sovg'a, yaxshi qiling. Rahmat. Xursandmisiz? Xursand bo'lib yuring. Sog' bo'ling, aka.